Assalomu alaykum. Boshlang'ich ta'limda xorijiy tajriba. Dunyoda boshlang'ich ta'lim bo'yicha kuzatilayotgan tendensiyalar. Finlandiya maktablarida shved, ingliz va nemis tillarini o'qitish boshlang'ich ta'lim dasturidan boshlanadi. O'quvchilar uchun imtihonlar va uy ishi vazifalari umuman mavjud emas va davomat ham yuritilmaydi. Boshlang'ich ta'lim o'quvchilari 1-3 sinfgacha ta'limni erkin tarzda olishlari uchun ta'limda minimal darajada cheklovlar o'rnatilgan. Yaponiyada boshlang'ich ta'limda har bir yapon uchun Kokoro ta'lim g'oyasi bu bilim va ko'nikmalar bilan chegaralanib qolmasdan, balki inson xarakterini shakllantirishga yordam beradi. Boshqa davlatlardan farqli o'laroq Yaponiya fuqarosi o'qituvchisi diplomini olish uchun imtihonlardan o'tish kerak. Yaponiya dunyodagi yagona davlat bo'lib, o'qituvchilarning maoshi mahalliy hukumat amaldorlari maoshidan yuqori hisoblanadi. O'quvchilar 1850 ta iyeroglifni o'rganishi kerak. Bu quyi sinflar uchun belgilangan minimal miqdor. Kitob o'qish uchun 3000 iyeroglif. Yaponiyaning har bir maktablarida kuzgi maktab madaniy tadbirlari o'tkaziladi. Bunday tadbirlarning maqsadi maktabga yangi o'quvchilarni jalb qilishdir. Madaniy tadbirlardan tashqari har bir maktabda sport turlari, poyga yoki sport o'yinlari tashkil etiladi. Mehnatsevarlik har tomonlama rag'batlantiriladi. Jamoaviy faoliyat va rivojlanish uchun sharoitlar yaratiladi. Yuzaga keladigan kelishmovchiliklar uchun ta'lim muassasalari o'quvchilarning o'zi qaror qabul qiladi. Ota-onalar faqatgina o'ta og'ir holatlarda jalb qilinadi. Janubiy Koreyada boshlang'ich maktabning dastlabki 3 yilida o'quvchilarga bitta ustoz tarbiyachi faoliyatini amalga oshiradi. So'nggi paytlarda texnik taraqqiyot tendensiyalariga rioya qilgan holda o'qituvchiga robot yordamga kelishi mumkin. U dars mavzusini e'lon qiladi va asosiy mavzularni belgilaydi. Dars yuklamalari ko'proq bo'lganligi sababli darslar o'yin sifatida o'quv dasturiga kiritilgan. 3 sinfdan boshlab odobnoma kabi maxsus fan joriy etiladi. Koreyadagi barcha talabalarning 6.5% bo'lajak pedagoglardir. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lish uchun 2 yil o'qish talab etiladi. Xususiy o'quv muassasalari, ya'ni hagvonlar bolalarga til o'rganishda individual yondashadilar. Shu maqsadda ingliz tilida gaplashuvchi chet elliklarni boshlang'ich maktabga jalb qilish yo'lga qo'yilgan. Boshlang'ich maktab koreys tilida Chhojin Hakke deb nomlanadi va boshlang'ich ta'lim ma'nosini anglatadi. Boshlang'ich maktabni bitirgan o'quvchilar keyingi bosqichlarga imtihonsiz o'tadilar. Fransiyada boshlang'ich sinflarga o'qish 3 bosqichda amalga oshiriladi. Tayyorlov bosqichi, elementar kurs. Bu bosqich 2 yil davom etadi. Chuqurlashtirilgan bosqich. Maktab o'qituvchilariga qo'yilgan talab Fransiyada o'ta yuqori. Ayniqsa boshlang'ich maktablarda o'qituvchi o'z kasbini ustasi, ajoyib notiq, san'atkor, musiqachi, sportchi, tashkilotchi, namunali xulq-atvor egasi bo'lmog'i lozim. O'qituvchilar o'z ixtiyorlari bilan test markazlarida imtihon topshiradilar. Shu imtihonlar davrida o'qituvchi faoliyatida ayrim nuqsonlar sezilib, malaka oshirishga ehtiyoj aniqlansa, o'zining bo'sh vaqti va mablag'lari hisobiga malaka oshiriladi.